Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hop. Bugün inşallah ilkin mavzu aslı İslam dinini muhaliflerinin taktikaları doğrusudur. İslam dini Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yani iştirakları bilen 23 yıl mobeynide vahiy nazil bularken 23 yıl mobeynide İslam'a muhalifat kursatken cemaalar ta bugünge kadar ve hatta kıyametke kadar hani şu muhalif pozisyelerini devam ettirişedir. Yani şu muhalifatını aynen şu pozisyasını biz siratten yani Kur'an ve sünnetini nüzulü sebeplerden, vakıya hadiselerden organarken biz bugünkü gündeki hazır mevcut muhalifatını, tabiyatını düşünemiz. Bugünkü muhalifatının tabiyatını düşünmesek, yani hadiseni, vakıyanı doğru tahlil kılamayı kalemiz. Urush san'atida shunday gap bor. Agar düşmanni taktikasini o'zlashtirsang, jangni yarmini g'alaba qilgan bo'lasan deydi. Düşman taktikasini o'zlashtira olsangiz, jangni yarmi sizniki g'alaba. O'zingizni kuchingizni to'g'ri tahlil qila olsangiz, qolgan yarmiga ega bo'lasiz, g'alaba bilan tugaydi. Demak biz İslam'a bo'ladigan muhalif hurucularını tarihte, Peygamber aleyhissalatu vesselam davurları da kanday şekillengenini bilişimiz gereği. Ve uşa şekillengen adamların tabiyatını organişimiz gereği. Ve bugün uşa muhaliflerini, kaysa taktike bilen İslam'a hücum kılıyetkerlerini uşanda doğru bahalayı olamız. Bo'lmasa biz dinimiz doğrusudagi bo'layotgan juda ko'p urinishlarni, vaziyatlarni alaykum assalom rahmatulloh. To'g'ri tushuna olmay qolamiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga Makka davrida Qur'oni Karim nozil bo'lar ekan, Payg'ambar alayhissalotu vassalomga muxolif bo'lgan jamoalar mushriklar edi asosan. Ular ochiq-oydin mushrik edi. Ular dinni yakka xudolikni qabul qilishmagan edi. Nima maqsadda? Maqsadlari tijoriy maqsadga xilof bo'lganligi uchun. Makka mukarramaning zodagonlari islomni qabul qilmagan edi. Makka mukarramada 360 dan ortiq but bor edi. O'sha butlarni deb keladigan qabilalarni tijoriy moddiy maqsadlari to'silib qoladi deb o'ylashgan edi. Allohni bitta desak o 360'da butni muntasipleri nima qiladi? Kimeydi? Makka yana ocharchilikni qolib ketadi va biz o'zimizni pozitsiyamizni yo'qotamiz deyishgandi bular. O'sha taktika xolos edi bularda. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga bir necha bor taklif qilishdi, to'xtat bu ishni deyishdi. Payg'ambar alayhissalom to'xtatish qo'limda emas dedilar. Ha? Va qul innama ana basharun mitlukum. Sizlarga o'xshagan men ham basharman. Yuha ilay menga vahiy qilinyapti. Men vahiyga ergashayotgan odamman. Abu Tolibni oldiga kirib gapirishdi oxiri. Agar deyishdi, pul xohlayotgan bo'lsa pul yig'ib beraylik. Ichimizda eng boy odam qilaylik shu odamni. Yo, agar riyosatni xohlayotgan bo'lsa bu odamni ichimizda rais qilaylik. Hammani boshi qilib qo'yaylik shu odamni, ergashaylik. Agar yo'q, bir kasallik yetgan bo'lsa davolay olishmayotgan bo'lsa, biz bunga o'zimizni tabiblarimizni qilaylikni davolaylik buni deyishdi. Abu Tolib chin ko'ngildan payg'ambar alayhissalotu vassalomga yondosh edi, yordam berdi, to o'lgunga qadar yordam berdi. Faqat zohirda odamlarning ko'z o'ngida ular malomat qilmasin deb iymon keltira olmadi. İş, vaziyat chigal bo'lib og'irlashib ketganligi uchun kelib
iltimos qilgan payg'ambar alayhissalom. Jiyanim, nima desang yoningda turaman. Lekin iltimos, shular shu taklif qilyapti uchta narsani. Shundan bittasini qabul qilib qo'ya qol. Degan. Payg'ambar alayhissalom nima deganlar? Aytdilarki, osmondagi oyni bir qo'limga, quyoshni ikkinchi qo'limga olib bersalar ham men bu yo'ldan to'xtamayman. To'g'rirog'i to'xtalmayman deganlar. Chunki Alloh taolo buyurib turibdi. Ya'ni ma kazabal fuadu ma ra'a. Ko'rgan narsasini qalb yolg'on deya olmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ko'rib turgan vahiy bor. Ko'rib turgan Jibril bor. Yo'llarini haq ekanligini 100% yaqiniy ilm bilan isbotlab turgan zot. U kishiga bir narsa taklif qilsa, shart tashab ketib boradigan zot emas. Quyoshni qo'limga olib bersang, oyni qo'limga olib bersang, bu yo'ldan qaytmayman dedilar. Ey amaki dedilar, sizni ham menga himoyangiz kerak emas dedilar. Menga Alloh kifoya dedilar. Abu Talib yana himoyada davom etdi. Bo'ldi yoningdaman dedi. Lekin iymon keltirmadi. Mana shu siyratdan nima olamiz? Biz birinchi o'rinda islomni pozitsiyasini to'g'ri o'zlashtirishimiz kerak. Islomni haqiqiy ma'noda, ya'ni usulini o'zlashtirishimiz kerak. Islomda ikkita usul bor. Bittasi aqida usuli, ikkinchisi fiqh usuli. Aqida usuli bilan biz aqidamizni sobit qilamiz. Fiqh usuli bilan biz muomalalarimizni, ibodatlarimizni sobit qilamiz. Bu ikkalasi sobit bo'lgandan keyin, ya'ni mustahkam fundamentga o'rnashib olganimizdan keyin bizga taklif bo'layotgan turli xil siyosiy maqsadlarga yo'q deya javob bera olishimiz kerak. Bu vazifani imomlar qiladi aslida. Hozirgi zamondagi vazifaga, ya'ni yuklama imomlarga yuklatilgan. Imomlar bu vazifalarda o'ta mas'uliyatli zimmani, ya'ni zimmaga olishgan ishni, vazifani. Sharafli ish bir ma'noda. Payg'ambar alayhi salatu vasallam turib bergan ish, bu ishning davomchilari, imomlar, ulamolar, olimlar, qorilar. O'sha siyratdan oladigan masalamiz shu. Ilmi yaqin bo'lish kerak bizda. Turgan pozitsiyamizni belgilashimiz kerak. O'rnimizni ko'rsatishimiz kerak. Chunki xalq o'rni bor odamlarga kelib dini to'g'risida savol so'raydi. Sizning o'rningiz bor, mavqifingiz bor, pozitsiyangiz bor. Bitta ya'ni tahdid bilan shart o'zgarib ketib qolmaysiz. Turib berasiz. To'g'ri, hamma haqiqatlarni hamma joyda aytaverish to'g'ri emas. Ya'ni bu talabam qilinmaydi, ba'zan ojizlikka yo'yiladi. Hamma haqiqatlarni aytishga inson majbur emas. Ba'zi o'rinlarda ojizlik qiladi. Nima munkarni ko'rsa, hamma munkarni gapiraverishlik talab qilinmaydi. Qiyin bu. Bu faqat payg'ambarlardan talab qilinadi. Nima uchun? Payg'ambarlar bir munkarni ko'rsa, indamay qo'yishligi mumkin emas. Mumkin emas. Nimaga? Indamasa nima bo'ladi? Sunnat bo'lib qoladi bu. Taqririy sunnat bo'lib qoladi. Munkar narsani taqririy sunnat bo'lishligi joiz emas. Shuning uchun payg'ambarlar hech qachon tek turmagan. Munkarni oldida o'zini pozitsiyasini aytgan. Biz hamin qadar iymon, quvvat, kuch, vaziyatga qarab qo'limizdan kelgancha pozitsiyamizni aytamiz. Ha, ba'zan ba'zi o'rinlarda indamay qolishligimiz uzrli, ma'zurli hisoblanamiz. Va buni muxolif bo'lgan islomga o'sha payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlardagi muxoliflarning bugungi kun davomchilari o'zlarini siyosiy maqsadlarida foydalanishga harakat qilishadi. Bu narsalardan haqiqatni aytmayapsan, saroy mullasisansan, mana u gapni gapirishing kerak qilib o'zini bog'chasidagi o'yinchog'ini gapirtirishga istaydi. Siyosatchilar chiqibdi bir ikkita siyosatchi. Maqsadi siyosat. Men siyosat haqida o'qib o'rganishlik tarafdoriman-da, siyosatni o'rganish kerak, bilish kerak. Lekin maqsadi siyosat bo'lgan, siyosat orqali iqtidorga urinayotgan odamlarni o'ta saviyasiz demaylik mayli. O'ta tanlagan maqsadi past odamlar deb bilaman. Dunyoni xohlagan odamlar ular. Endi shu yo'liga dinni foydalanmoqchi. O'ylaydi, dunyo matosiga erishmoqchi, iqtidorga saylov yaqinlashyapti O'zbekistonda. Shuning uchun chiqib harakat qilishyapti. Iqtidorga dunyoda ozgina matoga erishmoqchi va maqsadlari yo'lida dindan foydalanishmoqchi.
odamlar ulamolarni, ahli ilmlarni, imomlarni, din da'vatchilarini yaxshi ko'rishligidan foydalanmoqchi. Ularni allachi deyapti bittasi. Ularga osilyapti. Xalq eshitadi-da ularni. Allachi desa, xalq buni eshitsa endi. Buni eshitsa buni nima qiladi bu? Bu faqat shu jamiyatdagi muammolarni gapirib, biz bu muammolarni hal qilamiz deb siyosiy maqsadga erishmoqchi. Bu qadimdan bor pozitsiya. Payg'ambar alayhissalotu vasallam yo'q dedilar. Turdilar va bu haqiqatda turishlik bizga qiyomatga qadar sunnat bo'ldi. Pozitsiyada turishimiz kerak. Aytalmagan gaplarimizda ham qalbimizda o'sha haqiqat tarafta turishimiz kerak. Bu birinchi pozitsiya. Keyin Payg'ambar alayhissalotu vasallam ochiq da'vatni boshladilar. Makka davrida qiyinchiliklar bo'ldi. Ergashgan odamlar ojizlar edi. Zadogonlar, boylar, o'ta kuchli, quvvatli odamlar, mutrofullar, maishat parastlar hammasi qarshi edi Payg'ambar alayhissalomga. Shulardan bittasi Nadir ibn Haris la'natullohi alayhi. Nadir ibn Haris otida bir odam bor edi, Makka mushriklaridan edi. Nadir ibn Haris o'z zamonasini media patroni edi. Ya'ni o'z zamonasining media patroni. Uni qo'lida Facebook yo'q edi, uni qo'lida YouTube yo'q edi. O'sha davr, o'sha zamonni u youtuber edi. Uni blogger edi Nadir ibn Haris. O'zini barcha imkoniyatlarini islomni qoralashlikka sarfladi. Qur'oni Karimda qayerda qola asatirul avvalin oyati kelgan bo'lsa, barchasi Nadir ibn Haris haqida tushgan. Qur'onni asatirul avvalin degan odam Nadir ibn Haris bo'lgan. U muxolif odamni taktika, fikr, urinish harakatlariga qarasangiz, bugungi kundagi islomga muxolif bo'lgan medianing barcha taktikalari o'shandan olingan. Nadir ibn Harisdan olingan. U nima qilardi? Payg'ambar alayhissalotu vasallamni izma-iz ta'qib qilardi. Ertayi kech Payg'ambar alayhissalom to'tta odam bilan ko'rishib, Allohning yakkaligini, qiyomatning haqligini, islomning haq din ekanligini da'vat qilsalar, u kishi ketishlari bilan orqasidan kelib, "Hozir nima dedi? Shunday shunday dedi. Hammasi yolg'on. Bunga ishonmanglar. Buni sal o'zi kallasi joyida emas, jinni bo'lib qolgan bu. Bu o'zi bir yetim bu." qilib Payg'ambar alayhissalotu vasallamning shonlariga hujum qilardi. U zoti sharifni gaplarini obro'sizlantirardi. U zoti sharifni aytgan gaplarini teskarisini yoki odamlarning zihnidagi o'rnashish imkoniyatini yo'qqa chiqarardi. Qanday qilardi? Men sizlarga undan zo'r hikoyalarni aytib beraman. Bu hammasi asatirul avvalin va aytayotgan gaplar eskilarni cho'pchaklari. Unaqa asaltiqlarni men ham bilaman. Deb Rustomning, eski Isfandiyorlarning, qadimgi Iskandar Zulqarnaynlar haqidagi hikoyalarni odamlar qulog'idan kelib yurgan voqealarni aytib, odamlarni chalg'itardi. Yoki anekdot aytib berardi, yoki ashula aytib berardi, yoki raqqosa qizlarni olib kelib odamlarni ichida o'ynatardi, yonida yurardi, puli bor odam edi, tijoratchi edi. Aynan mana shu maqsadlarini amalga oshirish uchun Yamanga, Forsga, Rumga safar qilardi. Borib, o'sha joylarda hikoyalarni sotib olardi. Hikoya tugab qoladi-yu, endi har doim bitta gapni gapiraversa bo'lmaydi-yu. Hikoya tugab qoladi. Qilayotgan ishini qarang, islomga muxolif, botil yo'lda tinmas edi. Luqman surasi 6-oyat, o'sha lahval hadisni sotib olishadi haqida. Lahval hadisni sotib olishadi. Nima uchun? Li yudilla an sabilillah. Allohni yo'lidan adashtirish uchun. Aynan Nadir ibn Haris haqida tushgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning haq gaplarini vaznini, ya'ni yo'qqa chiqarish, u zotning gaplarini yolg'onga chiqarish uchun Yamanga, Forsga safar qilib borib, o'sha joydagi qadimgi asotirlarni, ertak kitoblarni sotib olardi va joriyalarni sotib olardi.
Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu والذي نفسي بيده انه الغنى deganlar o'sha oyatni. Ishtara lahval hadis nima? Lahval hadis nima o'zi lug'atda? Yengil gap o'zi. Shu nima desa? Bekorchi behuda gap. Shuni musiqa deganlar. G'ino deganlar. Ulamolar buni g'ino ekanligini ta'kidlash uchun aytgan. Aslida g'inoni o'zi emas bu. G'ino ham o'shalarga kiradi. Mesela adamlarını zihnini çalgıtadı, ciddi meselelerden adamlarını yengil taklikke targıp kıladı, vefadarlıkını ziddige işleydi. Uzi barca siyasatçılarını acayip yapı var. Artistlerge teymeyler deydi. Her kanday siyasatçı. Ne demek? Artistler her kanday siyasatke hizmet kıladı. Keçe ak degen siyasatçıge, ak eken de aşure eğitim beredi. Bugün kara degen siyasatçıge, ozu kara eken budur, aşure eğitim bere uğradı. Bunlar şuna ki, bunlar insanlarını, zihinlerini yengil teklikke mayıl kıbere degen taife. Oşan üçün, oşu taifeler hakkıda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah'ın yürüden adaştırıcılar lahval hadisini satıvaladı dedi. Lahval hadisini Nazır ibn Haris satıvaladı. Cariyesi barıda aşure eğitim bererdi. Endi mana shu o'rinda yana bir narsani aytib ketish kerak. Odamlar o'zini siyosiy maqsadiga bu gaplarimizni foydalanmasligi uchun musiqa g'ino to'g'risida mutlaq hammasi harom degan gap shariatda yo'q, botil gap bu. Mashhur allomalardan Sharoviy yo Sharoviy emas. Mashhur allomalardan kim edi? Nomlar ismi kelmayapti. İbtalu da'va degan kitap yazgan. Yani icma'u tahrimi sima' degan. Sima'ni haramligida icma bor degan da'voni botil qilish degan kitap. Unda keltirgan, yani joiz jihatlari bor. Biz xohlaymizmi, yo'qmi bor. To'yga aloqador, masalan, urushga aloqador, jangga chiqayotganda duf cholingan. Oddiy odam jangga chiqib ketayotganda duf cholsa, g'ayrat bilan chiqqan. To'yni nishonlash masalasida ma'qul jihatlari bor. Lekin o'sha shariatga xilof bo'lgan, musulmonlarni jiddiy ishlardan chalg'itadigan narsalar Nazir ibn Haris sotib olgan narsalardan. Alloh taolo uni tanqid qildi. Jiddiy ish qiladigan odamlar o'yin-kulgi bilan jiddiyatdan chalg'iydi. Joiz emas. O'sha taktikani bugungi kunda ham davom ettirishyapti. Millatni imkon qadar uxlatishlikka urinadigan siyosatchilar artistlarga kuch beradi. Nazir ibn Haris taktikasi. Butun dunyoda bu. Butun dunyoda. Qayerga boring, hamma joyda shu millatni yengilroq harakat qildirish uchun konsertlarga kuch berishadi. Mutlaqo keraksiz, bema'ni narsalarga. Katolik cherkoviga cherkovning istibdodiga qarshi kurashgan xalq Martin Luther harakati bora. Martin Luther harakati oqibatida cherkov iqtidordan ag'nagan. Ag'nab cherkovga qamalgan. Cherkovda nima san'at bor edi? Rassomlik san'ati bor edi. Ikonalar chizardi ular. Isoning rasmi deb chizardi, Maryamning rasmi deb chizardi, bolachalarni har xil narsalarni chizishardi. Bu san'at edi bu. Barcha cherkovlarda bor hozir. Doğru mu? Oşa sanat çirkovning dairesi de kamaldeydi. Çirkov iktidardan yıkılgenden ki sanat köçeke çıkıp bitip aldı. Yani koşturma içindeki sanatka eğlenip gitti taşkarak çıkıp. Ne oldu? Gırt kıp yalangaç adamlarının resmini çizişliğinin sanat değişi başlaştı. Leonardo da Vinci çirkov mu kaldı mı? Buri keyingi asarlari, Mona Lisa deysizmi, boshqa asarlari deysizmi, qutqaruvchi degan asari deysizmi? Bularning barchasi cherkovdan chiqqandan keyin boshlangan. Cherkovda musiqa san'ati bor edi. Injilni kuyga solib aytishardi. O'zlarida alohida musiqa xorlari bo'lardi. Cherkov iqtidordan yiqilgandan keyin musiqa san'ati bo'shalib ketdi. Va Yevropada eng fahsh musiqa avjob ketdi. Cherkovga qarshi reaksiyaning natijasi bu. Fizikada inertsiya degan qonun qoida bor-a? Inertsiya nima edi? Tormoz bersangiz ham o'sha vazn miqdorida, ya'ni tezlik to'xtamaydi.
inersiya hisobiga yuradi. Cherkovni bosimiga qarshi inersiya ortib ketdi. Nima bo'ldi natijada? Eng fahsh narsalar san'at deb nomlana boshlandi. Rock musiqalari mutlaqo satanizmga aloqador bo'lgan musiqalar tarqab ketdi. O'sha musiqalardan biz bexabar holda qolsak, bugungi kundagi musiqa san'atiga harakat qilayotgan odamlarni nima bilan shug'ullanayotganini bilmaymiz. Ritm odamga yoqadi. Ritm nima uchun odamga yoqadi? Kimda nima taxmin bor? Ritm, masalan, g'alag'ovurdan charchaydi odam. Lekin ritmdan charchamaydi. Ritmda biroz dam olishga o'xshagan narsa bor ruhiy. Nimaga? Chunki insonning yuragi ritm bilan uradi. Hammamizda ritm bor. Bir xil maromda yurak urib turganligi uchun o'sha maromni tashqaridan eshitsa, haligi ya'ni bir xil anaqani topadi. Ya'ni notani topgan uchun odamda biroz rohat bo'ladi. Bu uni tabiiy jarayonini aytayapman. Bundan foydalangan odamlar islomga, haqiqatlarga, millatning uyg'onishiga sabab bo'ladigan diniy vahiyga aloqador narsalarni yo'qqa chiqarishlikka bundan foydalanishgan. Nazir ibn Xoris o'sha davrni eng katta media patroni edi. O'qigan ishlarini hozir o'ylasangiz, ya'ni o'qib o'rgansangiz, qoyil qolmasdan ilojingiz yo'q. Payg'ambar alayhi sallatu vasallam unga muxolif o'laroq ya'ni vahiyni davom ettirdilar. Hattoki o'sha bir suyak parchasini olib kelib, payg'ambar alayhi sallamga mana shu chirigan suyak yana qaytadan tiriladimi dedi. Ha? Deganda payg'ambar alayhi sallatu vasallam yerga tupurdilar. Shundan ko'ra haqirroq narsadan paydo qilgan zot bundan qayta tiriltira oladi dedilar. Va Yosin surasining oxirgi nozil bo'ldi. Sizga misol keltirishadi bir misolni. Buni qanaqa tiriltiradi deydi. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwal marra. Seni yo'q holingda boshidan o'sha paydo qilgan zot bor narsadan paydo qilishligi oson. Insoniy tafakkurda u misolda oson. Allohga oson qiyin narsa yo'qda dedilar. Keyin payg'ambar alayhi salatu vasallamga Makka sharoitidagi mushriklarning hujumlaridan biz siyosiy vaziyatda, ya'ni islomni muxoliflarini, islomga iymon keltirmagan odamlarni muxolifatini ajratish uchun o'rganishimiz kerak. O'sha kerak bo'ladi bizga. O'zi iqtidor uchun, siyosat uchun islomni yomonotlik qilishga harakat qiladi. Asosan ateistlar bugungi kunda, dahriylar. Shuni yaxshi biling. Ateist guruhlarini o'zi erkin mustaqil guruh hisoblanmaydi hech qachon. Ateist dahriy guruhlarining orqasida missionerlar o'tiradi. Missionerlar kim edi? Yehova shohidlari, nasroniylikni radikal tariqasi bor. Yehova shohidlarini nasroniylardan tanomaydi. Ular ya'ni ta'bir joiz bo'lsa, nasroniylarning hizbi tahrirlari. Ular ham ularni tanomaydi. Ular bularni adashgan deydi, lekin o'sha Yehova shohidlarini ideologlari, ya'ni da'vatini joriy qiladiganlari qanday qilib musulmonlarni nasroniylashtirish kerak degan savolni o'rtaga qo'yib, takliflar bilan va intizom bilan harakat qilishadi. O'sha intizomlarning ichida bir musulmonga kelib sen nasroniy bo'l desa qiyin masala. Nima qilish kerak deydi? Avval bularni islomdan sovutish kerak deydi. Birinchi taktika islomga shubha uyg'otish. Endi islomga shubha uyg'otsa, o'sha shubhalarga aldanishi mumkin bo'lgan xalq bizda bormi? Bor. O qanaqa xalq? Islomni to'g'ri o'rgana olmay qolgan. Islomiy muhitdan uzoqroq bo'lib qolgan. O'sha odamlarga islomni shubhali qilib ko'rsatishga urunsa, o'zini shaxsiy mantiqi bilan oyatni o'qib shu oyatga ishonasanmi? Hadisni keltirib shu hadis sizlarda diningizda to'g'rimi shu? Shunaqa din bormi deb shubha uyg'otaversa, o adam chalg'iydi.
endi o'sha chalg'iyotgan odamga biz muolaja o'laroq to'g'risini berishimiz kerakmi? Berishimiz kerak. O Nazir ibn Harislarga agar maydonni qo'yib bersangiz, ular institutlar tashkil qilib, rasmiy shaklda ta'limni joriy qilib, buni butun dunyoga tarqatishyapti. Biz to'g'risini berishimiz kerak. Ulamolar aytadi, islomda bor narsalarni yo'qqa chiqib ketishligi ne kadar xatarli bo'lsa, yo'q narsalarni islomdan deb gapirish o'sha qadar xatarli. Balki undan og'irroq xatarli. Nimaga? Nimaga? Chunki islomdagi bor narsani yo'qqa chiqarish iloji yo'q. Islomdagi bor narsani ulamolar baribir maydonga keltiradi. Lekin yo'q narsani bir odam gapirsa, islomdan deb gapirsa, odamlarni fikrida, zehnida islom deb shakllanib qolgan narsa bir kun kelib juda katta auditoriyaga zarar yetkazadi. Buni bid'at deyiladi. Bid'at narsalarni shariatda qattiq tanqid qilinadi. Bu islomdan deb gapirishlikda juda qattiq ehtiyot bo'lish kerak. Yana imomlarimizni, da'vatchilarimizni bu borada zirak bo'lishlikka chaqirish kerak. Islomdan deb gapirish payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'rnidan gapirish degani bu. Yo'q o'zi islomda? Islomdan nima gapiryapsiz siz? Bunda nechtan da'vo chiqadi? Payg'ambar alayhi salamning esidan chiqib qolgan bu gap, men gapiryapman. Payg'ambarlik da'vosi kelib chiqadi. Islomda yo'q narsa, dalili yo'q. Xatarli bo'ladi. Ya'ni odamlar bunga o'xshagan narsalar bilan islomning o'ta samohatli insonga qalbiga, tabiatiga muvofiq din ekanligidan soviydi. Dinni qiyin tushunib qoladi, qiyin deb qoladi. Va bundan kim foydalanadi? Missionerlar foydalanadi. Missionerlarning taktikalari 1740 yillarda Gollandiyada sharqshunoslik institutlari tashkil qilingan. İlk tashkil qilinishi. Sharqshunoslik degani asli musulmonshunoslik o'zi. Sharq olami musulmon. Musulmon olamining dinini o'rganish uchun Yevropada institut ochilyapti. Nima deb o'ylaysiz? Ular musulmon bo'lib qoldimi? Yo'q. Ularning maqsadi nima edi? Institut ochib islomni o'rganish. Va islomda o'sha zaif mavzu hadislarni topib, mana sizlarni dininglar deb odamlarga ko'rsatib, dindan odamlarni sovutish uchun foydalanishgan. Hozirdan foydalanishadi. Yaqinda bittasi maqola qo'ydi. Dahriylar ham bor-da endi Facebookda boshqa joyda. Maqola qo'yib, rosa tarqatishibdi. Menga ham rosa kelaverdi, kelaverdi. Bu Payg'ambar alayhissalotu vassalom hadis edi. Hadis deyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir cho'rini kim o'ldiradi deb sahobalarga aytibdilar. Kim o'ldiradi bir cho'rini? U cho'ri payg'ambar alayhissalotu vassalomni mazah qilar ekan, haqorat qilar ekan, so'kar ekan. Shunda o'sha cho'rini egasi ko'zi ko'r odam ekan, kelibdi-da men o'ldiraman deb kelib, o'sha xanjarni olib, qorniga qo'yib, ko'kragi bilan itarib o'ldiribdi. Kelib shuni o'ldirdim desa yaxshi qipsan, Alloh jannatiga qarasasa shunga qaradigan degan hadisni keltirib qo'yibdi. Bundan nimani ko'zlayapti? Payg'ambar alayhi salatu vasallam qotil odam. Qotilni buyurtmachisi, muxoliflarning tanqidini ko'tara olmaydigan odam. Endi bundan xohlagan narsa chiqarishyapti tagida. Bu hadis to'qima hadis. Mavzu hadis. Men hadisni oldim, sanatlarni keltirdim. Bu hadisni sanat jihatdan falonchi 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 kazzob, falonchi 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 majhul hadis mustalahlarida bu odam yo'q. Birinchidan. Ikkinchidan bu hadisni payg'ambar alayhi salatu vasallamga nisbat berish mutlaqo joiz emas. Endi bu hadisni to'g'ri jihati bor. Asl sahih rivoyati mana bu. Abu Davudda kelgan bu hadis. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hiç kimge hiç qanaqangi o'limni buyurmaganlar u vaziyatda. O'sha voqea bo'lgan, boshqacharoq bo'lgan. Bir odamni ko'zi ko'r odamni cho'risi bor edi. U bilan er-xotinlik munosabatini qildida, cho'ri bilan nikoh shart emas, u bola tug'di, ikkita bola tug'ib berdi bunga. Nima bo'ldi endi?
Ummu valat bo'ldi. Ummu valat bo'ldi, lekin payg'ambar alayhissalomni so'kardi. Haqorat qilaverardi. Bir marta tek qo'y dedi, indamadi. 2 marta, 3 marta so'kaverdi. Oxiri bir kuni o'shani qoniga xanjar tiqib o'ldirib qo'ydi. O'ldirib qo'yganda payg'ambar alayhissalotu vasallam bomdod namozida. Hali xabar yo'q, hech kim bilmaydi. Bomdod namozini o'qiganlardan keyin bugun kechqurun kim falon ishni qildi dedilar. Ko'zi ojiz odam o'rnidan turdi. Odamlar sahobalar aytadi, oyoqlari qaltirayapti deydi. Ranglari uchib ketgan. Chunki odam o'ldirganga jazo nima edi? Odam o'ldirish edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam buni bilganlarini bilib, bu odam juda qattiq istirobga tushdi. Yaqinroq keldi dedilar. Ko'zi ojiz edi. Qoqila suqila keldi oldinga. Nima qilding dedilar. Ey Allohning rasuli, bu cho'ri meni cho'rimadi. Ikkita bola tug'ib bergan. Ummu valat edi, lekin sizi so'kaverdi, so'kaverdi. Ey dedim, hey dedim, to'xtamadi. Oxiri shunaqa qilib o'ldirib qo'ydim dedilar. Shunda payg'ambar alayhissalom damuha hadar deganlar. Bo'ldi, qoni soqit deganlar. Voqea bo'lgan, bo'lib o'tgan. Endi buni yechimi kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam yechim o'ylarib, cho'rini, ya'ni qulni da'vogar yo'q, egasi o'zi uni nima qilish kerak? Masalan yechish kerak. Aytdilar, bo'ldi, uni qonini hech kim so'ramaydi, ketaver dedilar. Bu bilan ish yopildi. Masala shu edi. Bunga o'xshagan hodisalarni to'g'ri jihatdan qarasangiz, bir inson siyosat, davlat yuritar ekan, bunga o'xshagan hodisalar bo'lishi mumkin. Buni yomon qilib ko'rsatyapti. Nimadan foydalanyapti? To'qima hadislardan foydalanyapti. Islomda bo'lmag'ur narsalarni gapirish, yo'q narsalarni gapirish islomga bo'lgan hujumga eshik ochib berish bo'ladi. Buning uchun nima yana bizda qurol kerak, ilm kerak, o'qishimiz kerak. Imom peshvo bo'ladimi? Oldinda yurish kerak xalqdan. Oldinda yurish kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni dinlaridan odamlarni sovutish nasroniylarni, missionerlarni taktikalarida o'sha dastlab shubhalarni uyg'otib, musulmonlarni dindan chiqarishga harakat qilishadi. Ateizm o'sha missionerlarning bir qo'li. Ateistik da'volarni mutlaq inson tabiati qabul qilmaydi, ko'tarmaydi. Keling. Assalomu alaykum. Assalom. Keling. Lekin odamlarni ateist qilib olinsa, keyin insonga din kerak. Dinsiz hayot yo'q. Yashab bo'lmaydi. Ateist odam ateist holda yasha olmaydi. Mumkin emas. Umidi yo'q odamni. Masalan, ertaga o'lsam yo'q bo'lib ketaman. Tasavvur qilsa odam qorong'u tushib qoladi. Tasavvur qilsa uni u ateist holda yasha olmaydi. Manaman degan ateist samolyot avariya bo'layotgan paytda u iymonga keladi. Iloji yo'q. Suyanadigan yagona iymon insonning ichidagi tabiatida bor baribir. Endi ateist qilib olganimizdan keyin ikkinchi etapda nasroniy qilamiz deydi. Bu taktika, ilmiy taktika. Bu ish beryapti. Sharqiy Temurni ikkiga bo'lib olgan odamlar yarmini nasroniylashtirishganda shu taktikani qo'llashgan. Injilshunoslar bu ishni amalga oshirishgan. Demak, biz o'sha tarixdagi islom muxoliflarini bu urinishlarini bilish oqibatida dinimizni himoya qilishligimizdan foydalanishimiz kerak. Ularga muxolif o'laroq haqiqiy islomni targ'ibotini davom ettirishimiz kerak. Aytishimiz kerak xalqqa, tushuntirishimiz kerak va muammolarni qaynoq shaklda o'rganib borishimiz kerak. Hozir nima dolzar? Uni o'rganishimiz kerak. Va uni yechimi qanday tushuntirishimiz kerak. Chunki boshqa odam yo'q tushuntiradigan. Sizga keladi, sizdan so'raydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Makka mukarramadan Madinaga hijrat qildilar. Madinaga hijrat qilganlarida kofir mushrik jamoaga kimlar qo'shildi? Munofiqlar qo'shildi. Madinada munofiqlar bor edi. Endi munofiqlarning taktikalari islom nomidan faoliyat yuritishni boshladi. Islomdan gapirardi. Musulmonman derdi. Namozga chiqardi, hatto jihodga borardi musulmonlar bilan birga. Jihodda yonma-yon turardi. G'alaba qilsa fay olardi, o'lja olardi. Munofiq edi lekin. Qalbida islomga bo'lgan adovati bor edi,
tilida din diyonat gapirardi. Bugun İslomdan gapirayotgan, oyat gapirayotgan, hadis gapirayotgan har bitta odamning gapini olaverish to'g'ri emasligini biz tarixdagi İslom muxolifatlarining taktikasidan o'rganamiz. Ular ham dinni gapirishardi. Munofiqlar. Munofiq taktikasiga ko'ra asosan yuzini ko'rsatmasdi. Munofiqlarni sahobalardan juda ham kamchilik tanirdi. Ba'zilarini hamma tanirdi, masalan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul hamma tanirdi. Munofiqlarning eng kattasi raisi edi. Lekin 300 dan oshiq boshqa munofiqlar bor edi. Ularni faqat va faqat Huzayfatul Yamoniy tanirdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam uni chaqirib aytib qo'ygandilar, falonchi munofiq deb. U bilardi. U sir, ya'ni sirdosh edi. Laqablari nima o'zi? Sirrun Nabiy. Payg'ambar alayhissalomning sirdoshlari. Umar ibn Xattob kelib so'raganlar, "Meni ham munofiqlardan sanaganmi Rasululloh?" deb. "Yo'q" deganlar. "Seni sanamaganlar" deganlar. Madinada janoza bo'lsa, Huzayfatul Yamoniyga qarashardi sahobalar. Janozaga kelsa, hamma borardi. Kelmasa borishmasdi. Nimaga? Bu bilardi munofiqlarni. Endi demak, munofiqlarning taktikalari, o'zi musulmonman desa, masalan, bugungi kunimizdagi islom muxolifati sifatida qaralayotgan odamlarni o'zlarini musulmonman desa ham taktikalari munofiqona taktika bo'lsa, ularga biz muxolif bo'lishimiz kerak. U taktikani qo'llab-quvvatlamasligimiz kerak. Munofiqona taktika nima? Birinchi o'rinda kimligini bekitish. Islom nomidan gapiradi. Odamlar ichida adolatli gaplarni tarqatishga, haqiqat talab, haqiqat parvar bo'lishga targ'ib qiladi. Qarasangiz yo'q, kimligi yo'q. Yo'q odamlar. Islom ichida musulmonlar ichida qancha fitna bo'lsa, qancha nafrat tarqatilsa, qancha urush janjal bo'lsa, ular manfaatdor. Orqada islom muxolifatlarining katta-katta tepakanlari manfaatdor o'zi aslida. Lekin ichkarida yurgan odamlar musulmon nomini qo'yib yuboradi. Masalan, Abdurrahmon Misri. Ajoyib ism. İslam namıdır. Mısır Müslümanlarını ilmi merkezlerden biri. Kursayız, acayip. Arapça matıllar. Lekin Mısır'a barıp, Abdurrahman Mısri. Kel yaklaşamızda siz? Yok. Yok o adam. Özüm yakka turup, ayet yapman, kel deyapman. Yaklaşaydı, kel. Nime hakkıda bizge seni dardin bor. Nime ki sen bizden özünden özün murtad deyapsan. Kel yüzümüzge ispatla. Eğer hata murtadlık diyetken bulsak, Na'udu billahi min zalik tavba qilaylik. Desek yo'q, profilam yo'q, odam ham yo'q, hech kim yo'q. Bu qanaqa taktika? Munofiqlarning taktikasi. Nima emish? Men deydi sizni oldingizga borsam yoki yuzimni ko'rsatsam qamatib qo'yasiz deydi. Allohning azobi qo'rqishlikka haqliroq emasmi? Ha? Allohdan qo'rqish bandaga haqliroq emasmi? Birinchi o'rinda Allohdan qo'rqmaysiz, qo'rqish kerak emasmi? Men qo'rqmasdan boryapman, o'zim yakkaman, hech kim yo'q oldimda. Ikkita o'rtog'im bor, ular yuribdi. Men o'zim yakkaman. Men qo'rqmayapman, boryapman-ku yuzma-yuz. Yana boshqa mamlakatga boryapman. Qanisan? Yo'q, men buni nima uchun aytayapman? Ko'pchilik ko'rdi, bildi-da. Shaxslar muhim emas bu joyda. Men demoqchi bo'lganim, payg'ambar alayhi salatu vasallamning keltirgan shaffof diniga muxoliflarni taktikalari, tabiatlarini bilishimiz kerak. Shuning uchun aytayapman. Bu tabiat bu. Bu din emas bu, bu tabiat bu. Nifoq ustiga qurilgan tabiat. Nomini qo'yib olgan Abdurrahim Shoshi. Aktiv ijtimoiy tarmoqda dinning himoyachisi, da'vatchisi. Boring yo'q. Yo'q odam orqasida bitta galiboy bo'lishi mumkin. Bilmaysiz. Ya'ni islomga o'ta ashaddiy dushman bo'lishi mumkin. Nafratli odam bo'lishi mumkin va islomdan mana shunday qilib o'ch olishlikni qasd qilgan bo'lishi mumkin. Burxoniddin ibn Ziyovuddin nomlar chiroyli, Burxoniddin Marg'inoniyni nomi. Lekin qilayotgan faoliyati, missionerlar faoliyati, ateistlar faoliyatidan ko'ra zararliroq. Musulmon nomi bilan qilyapti. Yuz yo'q, bashara yo'q, kimligi noma'lum. Ya'ni go'zal ismlarni qo'yib olishgan. Bittasi Alixon To'ra Shokirjon o'g'li deb qo'yib olgan o'zini. Alixon To'ra Sog'uniyni nomini o'ziga qo'yib olgan. Rasmini qo'yib olgan.
Bu adam İslam tarihinde, en ahirgi asırlarda etibarlı şahs. Barçamızın kalbimizde muhabbet kazangan şahs. Onun namını koyuvalıp, mutlaka İslam'a hılaf bölgen nefret duygusunu tarqat etti. Maksatlardan bittesi, İslam ümmetinin içinde muhabbet kazangan şahslarını yamanatlıkla çıkarış. Her kandayı adam onu kurup, nefretle mi yaptı? Müslüman adam kalbide biraz samimiyeti var adam nefretlenedi. Rasmını kop koygen, uşa rasmına nispeten negatif şekillenedi. Birinci taktike, ikincisi Müslümanların içi de şunaka fitnelerini tarqatış. Yani başka adamını ota deyip nam koyuyor yaptı. Bu kimin taktikesi? Münafıkların taktikesi. Orkasındaki adam kim buluştaki menge kızıkmaz. Ben özüm bunga o'xshagan hodisalarda islomning usuliga ko'ra bunday troll profillarni musulmon emas deb bilish musulmon ummatini usul qoidasiga to'g'ri keladi deb bilaman. Innal asla fil akhbar wal fisq. Xabarlardagi asl asliyat fisq hisoblanadi. Qachonki fisqni sidiqqa tasdiqiga dalil kelmaguncha xabarlar qabul qilinmaydi. To'g'rimi? Kim aytibdi? Nimaga aytibdi? To'g'ri aytibdimi? To tasdiqlanmaguncha eshitgan gapingizni gapiraverish yolg'onchilikka kifoya. Gunoh uchun kifoya. Kafa bil mar'i ithman yoki bir boshqa rivoyatda kadiban an yuhaddisa bima sami'a deganlar. Eshitganini gapiravergan yolg'onchi bo'ladi. Xabar tekshirilish kerak. Tekşiriş, haber tekşirişlikte İmam Buhari'ni biz Buhari yani muhaddislerinin sultanı, imamı sıfatı da zikir kılarken biz neme iş kılgen Buhari? Buhari yenge bir icat kımagen, yani ötken küllerge okşagen asar yazmagen Buhari. İmam Buhari mevcut haberlerini borup topup uşa haberlerini tekşirip haqiqiy ma'noda Rasulullohga tegishli ekanligini isbotlab o'rtaga mezon qo'ygan odam. Shuning uchun Buxoriy. Imom Buxoriyning kitobini o'qisangiz, Rasulullohning hadislarini o'qiysiz. Endi Imom Buxoriyning obro'si tortishilmaydigan obro'. To'g'rimi? Ha, u nima bilan Imom Buxoriy bo'ldi? Eshitgan gapini gapirib yozib qo'yavermasligi bilan Buxoriy bo'ldi. Hadisni eshitganda hadisda tekşiriş gerek bugün iki de katta cebhe var. Birinci cebhe senet. Kim eyti yaptı? Bu hadisini, bu gapni kim eyti yaptı? Bu bittefam bu. Senet. Senetinin müttesilliği sahihlikni şartlardan biri. Sahihte bir neçe şartlar var. Doğru mu? Senet müttesil buluş gerek. Senet yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bağlangan buluş gerek. Orada üzülüş bulması gerek. Va o'sha san'atdagi odamlarda marjuhlik bo'lmaslik kerak. Jarohat yetmagan bo'lish kerak. Buni o'rganib chiqildi. Biz o'sha ummatni vakilimiz. Bugun xabarlar tarqatayotgan odamlarning har bitta gapiga ishonib ketaverishlik aynan savodsizlik hisoblanadi. Jaholat hisoblanadi. Kim nima desa, "Ha, bu chiroyli gapiribdi ekan." Bu odam chiroyli gapni yozibdi ekan, noto'g'ri narsa qanaqasiga chiroyli gap bo'lsa yerga ko'tarilaveradi. Bizga san'at kerak, kimligi kerak. Bir anaqa bilan gaplashyapman. Hizb-i Tahrir vakili bilan. Aytyaptiki, haqiqatni qayerdan bo'lsa ham olaveramiz, deyapti. Men aytyapman, to'g'ri-da, biz ham olaveramiz haqiqatni, lekin uni haqiqat ekanligini qanday ajratasan? Mezon kerakmi? Ha, biz bilamiz. Qattan bilasan. Bir narsaning haqiqat ekanligini qattan bilasan, aytmanga. Hadis deyapti, ya'ni Imom Buxoriyda Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni sadaqalarini qorovulligi turganlarida shayton keladi, kelib xurmodan o'g'irlaydi, ushlab oladilar. Ikkinchi kun ham, uchinchi kun ham ketayotganda aytadiki, "Men senga bir narsa o'rgataman. Buni o'qib yotsang, ertalabgacha shayton senga yaqinlashmaydi" deganlar. Nima deganda oyatal kursini aytgan. Payg'ambar alayhissalom kecha ushlamagan odamning nima bo'ldi deganlar. Voqiya hodisaning oxirida gapni xulosasida sadaqa va huva kadub deganlar. O'zi yolg'onchi, lekin to'g'ri aytdi deganlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning tasdiqlariga ko'ra bu hadisga nima qilamiz?
amal qilamiz. Har kuni yotishdan oldin oyatlar kursini o'qib yotamiz. Bu shaytonning gapiga qarab qilamizmi bu ishni? Yo'q, Rasulullohning gaplariga qarab qilamiz. Shayton bu gapni gapirgandan keyin Rasululloh tasdiqlamagunlarcha uni haqiqat demasdik biz. Bular nima deyapti? Shaytondan ham olaveramiz. Mana shu hadis dalil deyapti. Qanaqasiga bu dalil bo'ladi? Endi unga aytdim men. Masalan dedim. Menga aytyapti. Mana deyapti, bir yahudiy kelib, din dushmani. Sen 5 vaqt namozni masjidda o'qi, jamoaga chiq desa, uni gapini olamizmi deyapti? Bir ma'noda olamiz. U yahudiy aytgani uchun emas. Bu gap Rasulullohning gaplari bo'lgani uchun olamiz. Lekin yahudiy bu gapni nima uchun gapiryapti senga? Ha, sen hayol qilmaysan, o'ylamaysanmi? Seni jamoatga chiqarib olib, uyingni o'g'irlamoqchidir bu. To'g'rimi? Seni jamoatga chiqish rejalaringni, soatlarini o'rganmoqchidir balki. Biz aynan uni gapi uchun emas. Bu o'rinda muxolifning tabiatini bilishligimiz mana shu o'rinlarda bizga foyda beradi. Demak, munofiqlar payg'ambar alayhissalotu vasallamni dinlariga, islom diniga muxolifatni yangi versionini o'rtaga qo'ydi ular. Yangi tabiati. Musulmon ko'rinadi, nomi musulmon, musulmonlarning ichida jamoatda turadi. Payg'ambar alayhissalom hadislari bor. Bomdod bilan Xufton eng qiyin munofiqlarga deganlar. Demak, bundan nima kelib chiqadi? Munofiqlar namozga borardi. Munofiqlar namozda edi. Masjidda edi. Munofiqlar uchun bomdod bilan Xufton qiyin, chunki u paytda haqiqiy qalbida iymoni bor odam namozga chiqadi. Namozga Xuftonda tipirchilab qolyapsizmi? Bomdodda tipirchilab qolyapsizmi? Bu xushxabar bu. Qalbingizda iymoningiz bor. Hech kim ko'rmayapti deb Xuftonni o'qimay, hech kim bilmayapti deb bomdodni o'qimay yurgan odamlar munofiqlik alomati u. Ular yangi taktikani shu asosda qilishdi. Oysha onamizga tuhmat, ifk hodisasi. Juda mashhur hodisa, to'g'rimi? Yozilmagan kitob yo'q, qo'l urmagan muallif yo'q. Hamma bu voqea to'g'risida zikr qilgan. Oysha onamizni zinoda ayblagan odam kim edi? Abdulloh ibn Ubay ibn Salul edi. Munofiqlarning raisi edi. U gapni tarqatib yuborib, ya'ni ehtimol ko'ringan hodisa ehtimoliy hodisa edi. Oysha onamiz orqada qolib ketdilar. Orqadan kelayotgan Safvon ibn Muattal radhiyallohu anhu u kishini olib karavonga yetkazdilar. Voqea shu. Shu oralikda zino qildi dedi. Ko'rmagan narsasi edi. Lekin bir musulmonga nisbatan va musulmonlarning lideri payg'ambar alayhissalotu vasallamning oilalariga nisbatan, butun musulmonlarning onasiga nisbatan o'ta og'ir tuhmatni qildi. O'sha tuhmat bir oy payg'ambar alayhissalotu vasallamning oilalarini ya'ni tashvishga qo'ygan. Bir oy vahiy kelmagan. Bir oy uni qilib ko'rdilar, bunga yurib ko'rdilar, undan so'rab ko'rdilar, bundan so'rab ko'rdilar, masala yechilmayapti. Bu vaziyat shu darajada, ya'ni tashvishga, fitnaga sabab bo'ldi, hatto ba'zi musulmonlar aralashib qoldi. Biz bugungi kundagi islomga muxolif bo'lgan jamoalarni fitna fasodlarini to haqiqati fosh bo'lgunga qadar aralashib qolayotgan musulmonlarni ogohlantirishimiz kerak. Tarixda bo'lgan hodisalardan o'rganaroq. Sen bu hodisalarda islom nomi bilan qilyapti, adolat nomi bilan qilyapti. Odatda mana shu joyda bitta ajoyib ma'no bor. O'zi odatda zino munofiqlar va mushriklar, kofirlar nazdida yomon amalmidi? Yomon amal emas edi ular nazdida. Ularga farqi yo'q edi. U zino uylari bor edi ularni. Bayroqni osib qo'yardi fohisha xotinlar va fohisha xotinlarni, joriyalarni, cho'rilarni olib kelib olishib pul qilishardi odamlar. Bu sektor edi. Katta bitta holding edi. Munofiqlarni, mushriklarni zinodan jirkanadigan vaziyati yo'q edi. Lekin nimaga Oysha onamizni zinoda ayblab, buni yomon narsa deb tarqatishyapti? Islom nomidan foydalanyapti bular. Zinoni kim yomon degan? Islom yomon degan. Zinoni harom ekanligini Islom aytgan. Islom nomidan zinoni qoralab tarqatayotgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul
tarqatayotgan paytida pokizalik tarafdori deb tarqatgan buni. Ana qaralaring degan payg'ambar xotinimi bu zina qildi, bu yomon amal, biz unaqa odam emasmiz degan. Demak, haqiqat tarqatyapman men, to'g'ri gapni gapiryapman degan odamlarning hammasi o'sha to'g'ri haqiqiy gapni o'zi mansubi bo'lmaydi. Tabiatni o'zlashtirish kerak, ya'ni bilish kerak, o'rganishimiz kerak. Munofiqlar payg'ambar alayhissalotu vasallamning oilalariga shunaqa tuhmat tarqatdi. Peygamber aleyhissalatu vesselam ahire ayet nazil buldu. Hadise cüde tafsilatı bilen kigen. Kutbaya çıkıp kutbada gapir geldiler. Oy Abdullah o şey münafıkı kim kifaya kıladı geldiler. Sa'd ibn Muaz çıkıp durup et geldiler. Ben kifaya kılamam onge de geldiler. Hazreç'ten bulsayın başını alamam de gendi. Hazreç'ten bugün Sa'd ibn Ubade radıyallahu anh'u Hazreç'e küçün yetmeydi de gendi. Milletçilik bop getken. Darro. Kutbada. Madine davri payg'ambar turibdi hali, mihrobda turibdilar. Keyin to'xtalaring, to'xtalaring deganlarda zo'rg'a millatchilarni bosib tushib ketganlar. Masala yechilmagan. Undan so'raganlar, hazrati Usmondan so'raganlar, hazrati Umar ibn Xattobdan so'raganlar, bular harchasini so'rab hazrati Alidan so'raganlar. Ali aytganlar, "Ey Allohning rasuli, sizga xotin kasotmi?" deganlar. "Ko'p-ku, bemalolku" deganlar. "Qo'yib yuboring yangisini olaverasiz" deganlar. Bu bilan Oysha onamizni Hazrati Ali zinoda ayblamoqchi emas. Payg'ambarimizni tashvishlaridan qutqarmoqchi. Bir oy o'ylang, har qanday odam o'zingiz yaxshi ko'rgan odamingizni yuzidan, ko'zidan bilasiz tashvishini. Va bu tashvish oddiy emas, oilaga bo'layotgan tashvish. Irziga bo'lgan hujum, munofiqona hujum bu. Bugun ham hozir tarqatishyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda oilamizga, onalarimizga haqorat qilib tarqatayotdi odamlar. Troll profillar bilan. Ularga qarshi o'laroq bir ikkita joyda yozdim. Agar shunaqa deydigan bo'lsang, demak seni onang fohisha. Demak sen zinodan tug'ilgansan-ki bu gapni gapiryapsan. Agar zinodan tug'ilmaganingda bu darajada pastkashlik qila olmasding. Dedim. Ya'ni menga qilingan uqubatga yarasha uqubat bilan javob berdim. Dalilim bor Qur'oni Karimda Alloh taolo nima degan? Wa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Wa la in sabartum la huwa khayrul lisabirin. Agar sizga bir ya'ni uqubat yetkazilsa, sizga bir hujum qilinsa, uning misli qadri miqdorida javob qaytarishga haqqingiz bor deydi Alloh taolo. Bu haq bu. Haq. Lekin kechirish, sabr qilishlik bu fazilat bu. Qaniydi fazilatli bo'lsa-gida, indamay qo'ysa-gida, tamam. Menga ba'zilar aytayapti, nimaga bu qadar qattiq bular bilan gaplashyapsiz? Haqqim bor meni. Qur'on bergan haq menga. Hadis bergan haq menga buni. Men haqqimdan foydalanyapman. Yana o'zimni sahifamni foydalanyapman. Menga nasihat bobidan shariatga muvofiq nasihatni qabul qilaman. Lekin fazilat o'laroq kechirib yuboring desangiz aytamanki fazilatni sizga qo'ydim. Bular shunga o'xshagan muomala orqasidan kimligi ma'lum bo'lyapti. Ya'ni odamlar taniyapti. Ha, meni yomon ko'rsa ko'radi. Lekin dinimga hujum qilayotgan odamlarning kimligini bilib olish bizning maqsadimiz. Ularni tanib qo'yishlik, boshqalarga tanitib qo'yishlik foydaliroq ko'rinyapti meni ko'zimga. O'sha joyi meni o'zimni gapimni olib tarqatishyapti. Go'yo men kimnidir onasidan so'kkanmishman. Men mutlaqo birovni onasidan so'kish gunohi kabira ekanligini bilamanman. Halol sanasa kofir bo'ladi buni. Lekin meni onamdan so'kayotgan odamga qo'limdan kelsa jismonan ham javob beraman, i qo'limdan kelmaganligi uchun yozganiga yozib javob beraman. Buni aytamanki, shariat bergan menga haq deyman. Xato bo'lsa, tamam, bu xatoim bilan meni boshma-bosh qo'ying. Xato qilish huquqim bor ba'zi o'rinlarda. Chunki men payg'ambar emasman, ma'sum odam emasman. Xatodan imkoniyat darajasida foydalanyapman, qo'y deyman, misol uchun. Endi ana shu o'rinlarda munofiqlar Oysha onamizni o'ta og'ir vaziyat bilan aybladi. Bir oydan keyin oyat nozil bo'ldi. Oysha onamiz nima bo'ldilar? Oqlandilar.
Umar radıyallahu anhudan sonra geldiler de Osman'a karab Subhaneke hâzâ buhtânun azîm diyenler. Osman'a karab. Ey parvardigara seni paklab yat kalama. En pak zat özün sen. Bu öte büyük buhtan. Kur'an-ı Kerim'de azîm kelimesi 9 cayda kedir. Azîm. Uluğ degen. Bittesi, bittesi. Cehennemnin azabını azîm deydi Allah Ta'ala. Bittesi Allah Ta'ala özünün sıfatını azîm deydi. Subhane Rabbiyel azîm. Allah'ın sıfatı bu. Bittesi, inne keydekünne azîm. Hatırlandı keydekünnesine azîm deydi Allah Ta'ala. Bittesi bana şorunda. Bu öte büyük, azîm buhtanlardan bu. Yani ayol kişiye iffeti var ayolunu zinada eybileş. Katta buhtanlardan. Aklandı. Ayşe anamız. Ve taktike, tabiatını organizmimiz gerek beraberler. Ayşe anamız aklengenden kim? Bu hadiselerden kiyinçelik. Sebeiler. Sebe'i degen cema'a barı. Abdullah ibn Sebe. Namıdaki münafık. Ozi Yahudi bugün. Münafık, Müslüman davası bilen Mısır'a oranışı alıp, Müslümanların içinde cüde katta fitnelerini amalga aşırgan. Cemal hadisesi de, o şey Cemal'deki cenk, kan tökülüşlük vaziyetini şular amalga aşırgan. Bular Ayşe anamızın zinada aybileş hadisesini yine devam ettirgan. Hadır geçe devam ettirgan. Hadır geçe bazı cemaalar Ayşe anamızın hadır geçe zinada aybileydi. Ularga ilmi esasla cevap verirsiniz. Yüz mü yüz kere de cevap vergenizden kim kolunu kotaradı. Bu oldu. Hakkı kendisiyle deydi. Şundan yüz ögürgenden kim üç gün ötedi mavzu eskiredi. Yani yengitten başlayıverdi. Bu yan bitti taktiki. Şunun için biz cismimiz ölüp kalmayedigen kadar günü okulaşımız gerek. Bu mesela sevgi etiruşumuz gerek. Her halikarda, her vaziyette hakikatini kayta kayta yengitten aytiruşumuz gerek. Uşanda haligi tokuma gaplarga behuda narsalarga ehtiyoj qolmaydi. Dinni asli haqiqatida yetkazishimiz kerak bo'lgan shunaqa katta maydon borki, u maydonni to'ldirishimiz kerak. Kim to'ldiradi? Imom to'ldiradi. Hozirgi davrni din himoyachilari imomlar, boshqa odam yo'q. Agar imomlar o'zini vazifasini qilmasa, maydonga boshqalar chiqib keladi. U boshqalar keyin xohlaganini gapiradi. Ha, gapirdi. Ben çok yapardım şu vakiyeni. Üstadımız Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahim Allah'ıma yeterdiler. İmamlarına aburosunu aşırış gerek. Ularga senzura kımaslık gerek. Ularına duhunu sindirmaslık gerek. Ular dinini yapırış gerek. Dinini yapırış gerek. Eğer imamlar tosulsa ne mi boladı? Başkalar yapırış başlaydı. Cihad degende imam yapıramaya kaldı. Hala bir müddet. Ne mi boldu? Cihad degende başkalar yapırışı başladı. O bizge tane kılıçlardı, sen cihatı yapıram mıysan? Yapıramam da. Yapıramam ben. Lakin imamlarım yapırış gereği gitti şuna. Ular cihat degende fakat cihatını kuralli cebhesini yapırdı. Bu oldu ama için ularge kural gerekirdi. Kurallengen balalar gerekirdi. Şunu için şunu yapırdı. Menge gitti bir kitesi. Sizler dedi, cihatını dedi, fakat nafske cihatı bir kitesiler, bunu kuralli tamamı var dedi. Ben gittim, yok dedim. Sizler cihatını fakat kuralli tamamı var değil, bu yakını bir kitesiler. Doğrusunu yapıyorlar. Başka tamamı yapırmayasılar ki. Cihatını uzunlu lügatıda mutlaka kuralge alakalı gap yok. Kuralge alakalı gap kaçan geledi? Kitalda geledi. Kutiba aleykumul kital. Kitalda geledi. Yok ki harpta geledi. Harp. Harp, harbi. Ha? Muharebe, mihrab. Bunlar da geledi kuralli cenk. Cihatta yok. Demek sizler asıl suistimal kılıyorsunuz. Koliler ya kural kütara organsınlar. Suriye'nin çekerisinde boru organsınlar. Orkayı kaytkiler yok. Şimdi ne kılıyorsunuz? Bizde cihat hakkındaki ayetlerini aytıp bizni hata bulsa gen olduğunu soru verin diye yaptılar aslı. Dedik. Oşan için umumi manada oşa senzura davradan ötüp aldık. Hazır. Bunaka malaka aşırış sohbetleri ve bunda açık aydın dinimiz doğrusu da yapırışımız kerekliğini targıb taşvik kılıçtan közlenge maksadam şu. Başka adam yok.
İslam tarixida ulamolardan boshqa dinga muhofiz bo'lgan, dinni muhofaza qilgan samarali jamoa boshqa yo'q. Boshqa yo'q. Siyosiy jihatdan juda katta inqirozga uchragan islom ummati. Lekin dinini muhofaza qilib keldi bugunga qadar. Bugunning vazifasi bizga tushgan. İmamlarımızga tushgan. Buni mas'uliyatimiz sezishimiz kerak. Shunga ko'ra harakat qilishimiz kerak. Bugungi suhbatimiz o'zi irkido ma'noda shu edi. Islom muxoliflarining tabiatlarini o'rganish va islomning haqiqatini xalqimizga yetkazish. Bu vazifani oz muddatda qilib kelajak avlodga yetkizsak, inshaalloh robbil alamin vazifamizni ado qilgan bo'lamiz. Hozir men juda qisqa guruhlar to'g'risida gapirdim. Nazr ibn Haris mutlaqo islomga muxolif bo'lgan media. Men Nazr ibn Harisni o'sha zamonaning BBC deyman. BBC bo'lgan u, yoki Ozodlik bo'lgan, yoki Amerika ovozi bo'lgan. U joyda ishlayotgan odamlar nomi o'zbekcha, musulmoncha ko'rinaveradi, lekin mutlaqo Nazr ibn Harisning taktikasidagi odamlar. Hech qachon musulmonlarga foydali bo'lgan taktikani gapirmaydi, hech qachon. Amerika nimani buyursa shuni qiladi. Talibonlarni bular SSRga qarshi urushgan-ku. Ha, SSRga qarshi urushganda afg'on mujohidlari deb ta'rif qilgan Ozodlik. Afg'on mujohidlari. Keyin Amerika bilan urushib qolganda afg'ondagi terroristlar deb ta'rif qildi. Xuddi shu media. Nazr ibn Haris ya'ni bular. Xohlagan joyda xohlagan narsasini gapira oladi. Munofiqlarni ichimizdagi musulmonman deb yurgan odamlar, men ularni ichimizda yurgan musulmonlarni sen munofiqsan deya olmayman shaxsini. Lekin taktika nifoqona, munofiqona. Sizga tuhmatni qiladi, kel yuzma-yuz gaplashamiz. Tuhmat bo'lsa, men tavba qilay. Gaping haq bo'lsa, tuhmat bo'lsa sen tavba qil desangiz, bekim bo'ladi, jim bo'ladi. Ozgina o'tgandan keyin, ana, sen 8-martga fatvo berding-ku deydi. Qachon fatvo berdim men? O'zimizga yaqin odamlarga ham ta'sir qildi shu. Men qachon fatvo berdim? Bayramlar haqida gapiribsiz-ku? Ha, gapirdim, eshitdingmi? Ha, eshitdim. Nima dedim? 8-martga fatvo beribsiz. Qani o'sha fatvo, ko'rsat. Eshitmagan u. Eshitmagan. O'sha bayram haqida gapirdi-yu, ha, Abror Muxtor Ali O'zbekistonda-yu, ha, u O'zbekistonda bayramlarni oqlab bergan bo'ladi ichida, eshitmaydi. Shunaqa qilgan bo'ladi. Tarqatib yuborgan, eshitmasdan bu yog'ida hamma odamlarga ta'sirini o'tkazyapti. Bu qanaqa taktika? Nifoq taktikasi bu. Munofiqlik taktikasi bu. O'zimdan so'ra, men senga aytib beraman ilmiy asosda. İslam'da gapiraverib ağzım kurudu. İslam'da iki tane bayram var, başka bayram yok. İki tane bayram var, iki de hayit. Nişanlı şey sahabı buladı. Başka bayramlar İslam'a alakası yok. Bayramlarga münasebetler var, İslam'da münasebeti var. İslam, Müslümanlar harda yaşayarken milletmez. Bizim münasebetimiz var. Kanday münasebet kılamız, bizim bayramımız mas değiliz. İçtimai bayramlar bulsa aralaşmayız. Qilaversin xalq. Chunki falon ulamoni aytdim, bu manda gapni gapirgan, Oysha onamizdan rivoyat keltirdim, u kishi bunda degan, payg'ambar alayhissalomdan rivoyat keltirdim, u kishi bunda degan, lekin qavmin ayit deganlar, hamma qavmni o'zini bayram bo'ladi deganlar. Va o'sha bayramni nishonlayotgan joriyalarga indamaganlar. Ular diniy bayram emas edi, bu os qo'shug'ini aytayotdi, bu osda bo'lgan bayramni nishonlayotdi. Bizni bayramimiz nima? Ikkita ayit. Aynan hadisning iddaosiga ko'ra, daliliga ko'ra gapiryapman. Boshqa bayramlarga islomning munosabati qanday bo'lishligini aytayapman. Boshqa bayramlar diniy bayram bo'lsa, uni nishonlash harom. Ta'kidlayapman buni. Rojdestvoni musulmon bayram qilmaydi-ki. Qanaqa Rojdestvoni bayram qilasiz? To'g'rimi? Yoki din nomidan mushriklarning bayramini bayram qilmaymizmi? Lekin bir paytlar o'shnaqangi bayram bo'lganu, keyinchalik odamlar ichida mutlaqo boshqa attributlar yuzaga chiqib ketdi. Masalan, Navroz desa nima deydi hozir? Majusilarning bayrami. To'g'rimi? Lekin hozir Navrozda majusilik to'g'risida gap bo'ladimi? Ahromazdani nishonlaydimi? Ha, Avestoni o'qiydimi? Yo'q. Bu nimaga aylanib ketdi? Milliy bayramga aylanib ketdi. Milliylikka aylanib ketdi. Unda diniy fon bo'lmagandan keyin
Qana qilib men uni islomiy bayram deyman? İslami bayram emas. Qana qilib uni majusiyni bayramini qilyapsan sen deyman? Odamlar yani yangi kun uchun nimadir harakat qilayotgan bo'lsa, men unga aralashmayman. İslomning munosabati bu. İmom Malikdan rivoyat keltirdim shu gapni gapirganda. İmom Malik o'g'illarini mudarrisga berardilar va Mehrijon kunida, Mehrijon kuni. Navroz Mehrijon bir-biriga aloqador. Bittasi kuzda yig'im terimda, bittasi ekin tikinda nishonlanadigan bayram. Mehrijon kunida qo'liga bir dirham pul berib, bor o'qituvchingga ber dedilar, muallimga. Sahih rivoyat bu. Voqiylikni tarixida turibdi. Bularni gapirarkanmiz nima qilishyapti? Munofiqona taktika qilishyapti. Uni bilishimiz kerak, hammamiz bilishimiz kerak. Çünkü bilmese ne yapacaktı? Özlerinin siyasi maksatlarını amalga aşırmış için Müslümanlarını hakikatine aitme yaptı bunlar. Bana kurduylar mı deyip siyasi maksatlarını amalga aşırmış yaptı. Abdullah, baba, ne var? Baba Murat Abdullah. Siz bilen biz Kur'an okup adamlarına yapırmaya geldiğimiz için o Kur'an okup yedi. Velev ala anfusikum deydi. Anfusikum deyken ayet var eken. Şuna kalkalım, goya adamlarga bana Kur'an'ı okuşu bilemem ben deyip bir ayetini okup Arapçanı yumalağa yastık kılıp çaynap taşap oku yaptı da bilgen bildi bilmegenge dinli ben bilemem demek için. Ve ayetini okup siz bilen yani biz din ilimlerini okuyan adamlarını tanıtık yaptı. Anasılar hakkını yapırmaya yaptılar, bana ben hakkını yapırayım ben. O da din furuş kim? Din furuş dinni aslı bilmeydi yu, lekin dinden faydalanmakçı bogan adam din furuş. Aynı din furuşlar şular. Din namıdan şunaka işlerini kılış yaptı. Demek bana şu taktikalarını bilişimiz gerek. Allah subhanahu wa ta'ala bu yolda hamkarlığımızda bar davam kılsın. Çıkışı bu kaptı savarıyor muydu? Mavzuga alakadar. Aynı Abdullah İbn-i Sabah dediğiniz o. Şu hazır şu nata tayyafı var. Ligi bu ne boşa Ayşe anamızın madalını kurtarı olur. Ne giyişer değil mi? Yine boşa kaytarı olur, boşa sen kaytarı olur. Sahabelerde tane uyuşturgan kampanya var. Şialar, Rafiziler. Abdullah İbn-i Sabah en katta İslam ümmeti yetkazgan zararı Şialikini asasçı bu. Şialarga şu asas soygan. Şialar İslam ümmetinin içinde Müslümanman deyip duradı. Hammasi emas. Mesela İslam aşariyeler var, zaydiler var. Bunlar fikhte hanefilikke yakınroq. İslam'da ahli bid'at sıfatı da itiraf kılınsa da hali küfürge çıkıp gitmegenler en var. Lekin küfürge çıkıp gitken taifeler var. Şialar içinde, rafızalar deydi. Ularını yani Salahuddin Eyyubiler davurları da katıl kılıngen. Ularını köpçülüğü Ayşe anamızı zinada ayıplaydı. Ayıplaş arkasından nemeye erişedi bunlar? Ayşe anamız bilen Ali ortasındaki muhaliflik vardı yok. Uşa muhaliflikte Ali'nin imametini aldığında sürüş için. Ali haklıydı. Ve Ali'ye kim muhalif bugün olsa onlarının nazdıydı. Hemmesini adaletini sakıt kılış için kıladı bunlar. Adalet sakıt bugün deyin kiyin ahli sünnet yok de gene bu. Yani nima uchun biz sahabelerine adaletli deyişimiz şart. Çünkü din uşalardan geliyordu bizge. Eğer sahabelerine adaletli emas, bunlar yolg'onchiydi desek, biz yolg'onchidan din olgan bo'lib qolamiz. Oqibatda bizni dinimiz yolg'on bo'lib qoladi. Bular Abdullah ibn Saba sahabelerge tanani yani protokollaştırarken yani tane daim şart. Uşa rafizalarda la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, Aliyun Valiyullah den keyin Ayşe, Abu Bakır Sıddık'ını, Umar'ını sokuşluk vacib. Sokmasa şiye bu miydi? Şart bu, imanlı şartlardan bittesi. Nima uchun? Şialikni siyasi manada tasdiqlash uchun qilgan bu işini. Onu ko'tarishdan ko'zlagan maqsadiyam şu, Ayşe anamızni haqorat qilsa, o'sha atrofda yana ko'p sahobalarga haqorat qilish imkoniyati tug'iladi. Abdullah ibn Saba o'zining maqsadiga erishadi. İslam'ın tepadagi ulamolariga, yani katta karvonga tosh otilsa maqsad erishadi. Shuning uchun
mazhablarga tashotayotgan odamlar musulmon deymiz. Tamam, birodarlarimiz deymiz, lekin o'zini salafiy deb mazhablardan undan ham bundan ham olaveraman, Abu Hanifa ham adashgan deydiganlar bir ma'noda o'sha taktikaning qurbonlari. O'zi bilmayapti. Bunga jon havlida harakat qilyapti. Islom ummatining o'sha dini yetib kelishligidagi odamlarni loylab qora otlik, yomonotlik qilishlikka million milliard pul tikyapti odamlar. Buni biz ichimizda odamlar qilib berishyapti. Salafiyman deyapti, Abu Hanifa adashgan deyapti. Salafiyman deyapti, imomlarimizni marjuq deyapti. Ha, buni narigilar xohlayotdi. Endi tushunyapsizmi nima taktikaga tushgan qo'lga bular? Shuning uchun biz dinimizni yuqori qismini muhofaza qilishga majburmiz. Imom Navoiy aytganlar. Imom Navoiy, ya'ni keyingi asr odamlari dastlabki salaf emas. Endi hadislarni rojih marjuh qilish, ya'ni hadislarni sanatlarini o'rganib qaytadan bu sahih ekan, bu zaif ekan deyish imkoniyati bormi deganda u kishi yo'q deganlar. Sahih qilsang mayli deganlar, lekin zaif qilishga haqqing yo'q deganlar. Endi keyin nimaga? Chunki zaif qilaman desangiz, keyingi zaiflar sababli islom ummatiga ta'na yetib qoladi. İlk halka, sahabalar halkası, tabi'iler halkası, tabi'i tabi'iler halkası da til tekkizi bo'lmaydigan odamlar var. Til tekkizseniz o'zingizni oturgan shohini kesayotgan bo'lasiz. Bunu tushunish uchun insan biroz samimiy bo'lish kerak, mutaassib bo'lmaslik kerak. Paypoqqa maqs tortadi desa, soqolini uzunligiga qarab to'g'ri aytayotgan demaslik kerak. Paypoqqa maqs tortib bo'lmaydi. Qanaqasiga paypoqqa maqs tortadi? Qanaqa? Dalil yo'q-ku bunga. Mutaassib bo'lmaslik kerak. O'sha paypoqqa maqs tortsa bo'ladi degan odam Abu Hanifani marjuh deyapti-da. Sahobalarni haqorat qilayotgan sabaiylarni bitta taktikasi bu. Birdan haqorat qilmayapti-yu, sizlar so'kyapti. Demak, maqsadi shu, Oysha onamizni haqorat qilishdan ko'zlagan maqsadi shu. Salomat bo'ling. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أولا دعوة أحسن الله. اللهم أحسن عقولة الأمور ونأتيك من أمرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة آمين. الله. سلامة الله. الله أكبر.